Assalomu alaykum aziz muxlis. Faqat ruslar emas, Zelenskiy dunyoga don sotish uchun birgina shart qo'ydi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiya kemalarining Ukraina portlariga kirishiga qarshi. Unga ko'ra, bug'doy eksporti uchun mamlakatning hamkor davlatlari kemalari xavfsiz yo'lak tashkil qilishi kerak. Hamma juda yaxshi biladi, biz Rossiya kemalarini portlarimizga kiritmaymiz, chunki ular har kuni bizga hujum qiladi. Bu borada Moskva bilan hech qanday kelishuvga erishib bo'lmaydi. Hamma Ukraina borini 100% eksport qilishga tayyorligini biladi. Sof savdoda eng katta skidkalar boshlanganini e'lon qilaman. Bizdagi hamma original tovarlarimizga garantiyasi bilan butun Rossiya, O'zbekiston, Qirg'izistonda eng arzon narx taklif qilyapmiz. Gijjalarni yo'qotib simirmoqchi bo'lsang, gijja yo'qotishga mana bunaqa Misrni, tabletkasi va siropini tavsiya qilamiz. Simirtirish uchun hamma bilgan mana bu samimiyatni tavsiya qilamiz. Originali 800 rubldan boshlanadi, lekin 10 tadan ko'p xarid qiladigan bo'lsangiz, bozorda yo'q narxi biz sizga taklif qilamiz. Ozdiradigan dorilar 2000 rubldan boshlanadi, bu narxda hech qayerdan topolmaysiz. Sportivniy tovarlar zalga chiqadigan aka-ukalarimiz uchun bularni ham optim narxi bor. Butun Rossiya, O'zbekiston, Qirg'iziston bo'yicha yetkazib beramiz. Hoziroq telefon qilsangiz bo'ladi. Biz oddiy sivilizatsiyali sharoitlarga tayyormiz, ammo xavfsiz sharoitda. Biz taklif qilgan sxema oddiy, BMT tomonidan qo'llab-quvvatlangan. Xavfsiz dengiz yo'lagi sxemasi Rossiya Federatsiyasidan tashqari istalgan hamkor davlat kemalari tomonidan amalga oshirilishi mumkin, deydi Zelenskiy. Ma'lumot uchun Rossiya, Turkiya, Ukraina va BMT Ukraina portlaridan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish uchun xavfsiz yo'lakni ishlashni ta'minlaydigan yo'l xaritasi Istanbul rejasini tayyorlagan. Istanbuldagi muvaffaqiyatlashtirish markazining ishga tushirilishi, Ukraina portlaridan jahon bozorlariga 20 million tonna donni eksport qilish imkonini berishi aytilgan. Yaqin kunlarda Istanbulda barcha manfaatdor tomonlarning yo'l xaritasi tafsilotlarini muhokama qilish uchun yig'ilish o'tkazilish kutilmoqda. 4 tomonlama formatda yo'nalish sug'urta, kema xavfsizligi, portni minalardan tozalash, shuningdek, qo'mondonlik